Yu hammaga salom, sizlar bilan Kresti edi. Bugungi videoda sizlarga tekinga 100 ta obunachi yig'ishni o'rgataman. Unday bo'lmasa, let's go. Boshida YouTube'ga kirib olamiz. YouTube'ga поиск ga kiramiz. Bu yerga mana buni bosib Messi нижний ff mah desangiz, mana bu akkaunt chiqadi, Messi onki degan. Shuni ustiga bosamiz va barliq videosiga like bosib chiqamiz. Mana bosilgan. Mana shortslarga bosib chiqamiz. Men bosdim, tekinga obunachi oldim 100 ta. Mana bosamiz. Barchasiga bosildi. Va bu yerda obuna bo'lib qo'yamiz. Va qarabsizki, sizni YouTube akkauntingizga 100 ta obunachi kelib turadi o'zi. Men ham jonli efir qilib yuribman. Faqat boshqa akkauntimda qilaman jonli efirni. Hammaga xayr, sizlar bilan Kresti iti. Kanalimga obuna bo'ling va like bosing. Joningiz sog' bo'lsin. Obuna bo'lib, like bosib, shuytib 100 ta obunachi tekinga yig'ib oling. Sizlar bilan Kresti. Hammaga xayr.